Assalomu alaykum. Mening ismim Rafiyeva Ruxshona. Hozirgi paytda men Ipak yo'li turizm va madaniy meros xalqaro universitetining turizm kafedrasida o'qituvchi bo'lib ishlayman. Bundan tashqari, 2-bosqich tayanch doktorantiman. Universitetimiz tashabbusi bilan may oyida DAT dasturi bo'yicha Sharq hamkorligi asosida Germaniyaning Konstans shahrida bo'ldim. Ushbu 1 oylik ilmiy dastur davomida bizlar nafaqatki seminarlarda qatnashdik. Undan tashqari bakalavr yo'nalishida ta'lim olayotgan talabalarga barqaror turizm, yashil iqtisodiyot haqida ma'ruzalar o'qidim. Ushbu 1 oy davomida o'zim tajribamni yanada kengaytirish uchun Yevropa davlatlarining Rim, Parij, Vena kabi shaharlarida bo'ldim.